Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mana 2025-yil 8-aprel, yanvar oyining 1-2 kunlari baxmal xurmoni kaltagini olib qo'ydik qirqib. Namanganlik Murodjon akadan olib kelganmiz. Xuddi mana kaltelarni. Mana baxmal xurmoni payvand qilyapmiz mana bugungi kunga. Mana xudo xolasa qo'zoqlari yaxshi ajralyapti. Mana Osmona bugun payvand qilgizyapmiz. Shu Namanganning mashhur xurmosi baxmal xurmoni payvand qilgizyapmiz. Pindilarimiz ham yaxshi chiqdi mana. Pindini mana shu holatda chiqish kerak mana. Ichi oq, pindigini shirib ko'ring. Pindiga mana oq chiqish kerak. Qora yo mana yerda qora chiqsa, u pindi yaxshi bo'lmaydi. Payvand qilmagan yaxshi. Mana shu chiroyli ko'milib yaxshi chiqsa, payvand qilsanglar, xudo xolasa yaxshi ko'karadi. Kuzatdan yaxshi bo'ladi ana shu holatda. Payvand qilgizyapmiz. Xudo xolasa 2025-noyabr kuzlariga, noyabr oylariga sotuvga tayyor.